kanalim obunalari bugungi videom asosan ayollar uchun nimaga ayollar uchun chunki ayollarimiz sochlari ko'p to'kiladi haliki homilador bo'lgandan keyin homiladorlikning birinchi oylarida judayam ko'p to'kiladi sochlarimiz buning e, ko'p e, muammolarimiz bo'lishi mumkin chochimiz to'kilayotganimizda emiziayotganimizda chochimiz to'kilishi mumkin vitaminlarimiz kamayishi mumkin shunga e, o'xshash Bir, bir ko'p narsamiz bor puqog'imiz bo'lishi mumkin buning uchun vannega kirib chochinglarni yuvganinglarda yoki taralganingizda qulliga bir tonna choch keladi bilasizlar buni oldini olish uchun sizlarga bitta maska bilan keldim ikkitagina mahsulot e, kerak bo'ladi faqatgina buning uchun issiq suv va chinni gullar degan bir mahsulotimiz bor sizlarga bu mahsulotni ko'rsatay chinnigul bu boshqichoti bilan ingliz ham bu yoqqa buyoqqam qoqo'limga olib bu juda yam tabiiy mahsulot ham chochga ham tishga mana bunaqa e, guli bor ochiladigan обязательно buni olayotganinglarda guli ozgina ochuq rangda e, sopi ham buyoq tarafi ham ko'rsatgan tarafim yanayam quyuq rangda bo'lishiga e, diqqat bo'linglar o'shanga qarab turib olinglar har doim chunki buni фальшивкасi ham bor ekan man buni boshqa joylardan qarab o'rgandim обязательно originalni olishga harakat qilingla judayam oson topiladigan bir chinni gul mahsuloti bularni hammasini hamma narsada ishlatishinglar mumkin aslida masalan og'zinglarga hid kelayotgan bo'lsa oshqozoniglar og'riyotgan bo'lsa masalan choylarni ichiga chinni guldan ikkita uchta choylarga otib turib ichsanglar ham bo'ladi choch to'kilishida judayam foydali man o'zim ishlatib ko'rdim homiladorlikdan keyin birinchi olti oyda emizirayotganimdan keyin rosa chochim to'kildi mani e, chochim yanayam ko'p edi hozir ko'rganinglardan ham ko'ra man uch haftdan beri bu maskani ishlatyapman o'shaning uchun sizlarga ham tavsiya qilishga qaror qildim va bu, bu, bu maskani qilish juda yam oson buning uchun nima kerak bo'ladi bitta stakan issiq suvga chinni gullarimizni otamiz ichiga 10-15 beshta chinni guli oltamiz issiq suv quyamiz bir kun kechqurun kutamiz u yaxshilab damlanadi o'zidan rang chiqaradi rangini ko'rganingizda o'zi ko'rasizlar na hidi yomon na boshqa narsasi ham oson ishlatishingiz işte, mumkin Men sizlarga kutturmaslik uchun bir kun oldindan qilgan chinni gul bilan qilgan maska suvini ko'rsataman ko'rganinglardek tagiga mana cho'kib qoladi o'zi damlangandan keyin yaxshilab qora choy yoki ko'k choyga o'xshab damlab olamiz buni buni damlaganimizdan keyin agar sizlar sochingizni ertalab yuvmoqchi bo'lsangiz, yoki har doim ertalab yuvadigan bo'lsangiz, unda kechqurundan qilamiz maskaniki hech bo'lmasa 7-8 soat sochingizda qolsin agar sizlar boshingizni kechqurun yuvadigan bo'lsanglar unda kunduzi qilinglar ichida yo' yoki boshqa narsa bo'lmagani uchun sochingiz yog'lanmaydi ishga ketadigan ayollarimiz yoki erkaklarimiz buni qilib qilmasligi mumkin deb o'ylashaadid aslida ular qilishli mumkin chunki ertalab masalan chochinglarga kechqurun boshinglarni yuvdinglar ertalab chochinglarga bu maskani qildinglar uni quritib fen bilan ham quritib ketishingiz mumkin chunki ichida yog' bo'lmagani uchun chochinglarni yog'li ko'rsatmaydi yopishib qolmaydi chochinglar problemla bo'lmaydi hatto shuni tavsiya qilamanki man bir hafta bo'yicha har kuni ishlatinglar bu maskani hatto chochinglarni bir kun yuvib bir kun yuvmanglar yuvganinglardan keyin сразу yana e, qilinglar maskani и e, qolsin yetti soat yetti soat sakkiz soat qolsin hatto kechqurun masaham soat sakkiz to'qqizda ishdan işte, kelganian keyin bo'shaganindan keyin chochinglarga maskani qilinglar undan keyin e, chochinglarga ro'mol o'rab yoki shapka kiyib uxlanglar чтобы chochinglarda yaxshilab qolsin u maska и tagidagi e, yog'larni ozgina eritib yopiq bo'lgan teshuvlarni ochib bu maska sizlarni chochinglarni tagidan mayda mayda choch chiqaradi ikki h uch haftadan keyin ko'rasizlarki chochinglar qanaqa ko'payganini bu maskani qanaqa qilamiz maskani damladik bir kun oldindan yaxshilab damladik damlandi и sovigan bo'ladi bu maska bitta ishlatgana qilib olganiglardan keyin bitta stakanni kamida ikki uch kunga yetadi chochinglarni uzunligiga qarab ham bo'lishi mumkin erkaklarimiz ham ishlatishi mumkin u maskani ottn ayollarimiz ham man maska uchun bu idishni ishlatdim xohlasanglar bunaqa i qiladigan idishlar bor uni ham ishlatishingiz mumkin Men buni ishlatdim bu bilan birga ozgina chayqab olib chochinglarni tagiga yaxshilab siqasizlar har siqqaningizda chochinglarni ayirib-ayirib siqinglar har siqqaningizda massaj qilasizlar tagiga yaxshilab butun chochinglarga siqib olasizlar na qilib butun chochimizga siqqanimizdan keyin chochinglardan to'kilayotgan bu suv hech qanaqa zarari bo'lmagani uchun na yuzinglarga na ko'zinglarga yokis ustinglarga kelsa ham dog' qoldirmaydi o'shaning uchun xavotir olmanglar faqatgina yuzinglarga kelgandan keyin maskani qilib bo'lganinglardan keyin yuzinglarni yuib tashlash eshilardan chiqib qomasin hamma joyimizga siqib surib oldik maskamizni chochimizni tagigacha hamma joyga orqalarigacha hamma joyga siqasizlar unaqa ko'rasizlar mana ko'rganinglardek unaqa shilta shalabo bo'lib ketmaydi chochinglar siqqanimizdan keyin yaxshilab buni qo'limiz bilan massaj qilamiz обязательно massaj qilish esinglardan chiqib qolmasin chunki bu maskani asosiy anaqasi reaksiyasi massaj bilan bo'ladi sizlar chochinglarga bu suvni siqqaninglardan keyin faqatgina chochinglarda qolib ketmasin masalan massaj qilolmadinlar ayollarimiz e, tarov bilan qilish ежек tarovlar bilan uni ham ko'rsatayn sizlarga yo'jik taroq bilan sekin sekin mana bunaqa massaj qilishinglar mumkin lekin menga o'sha chochi uzun bo'lgan lekin meni chochimdan uzun bo'lgan ayollarimiz bu yo'jik taroq bilan qilishi qiyin bo'ladi shuning uchun erkaklarimiz bu yo'jik tarov bilan sekin sekin dumaloq dumaloq qilib massaj qilib sekin sekin qonlarni yuritishi mumkin lekin ayollarimiz nima qilamiz qo'limiz bilan yaxshilab massaj qilib olamiz massaj qilganimizdan keyin chochimizni yig'ishtirib ro'molimizni o'rab bir kun kuttiramiz bir kun kutgandan e keyin ertasi kuni ertalab sochimizni yuvamiz va bir hafta bo'yicha buni qilamiz ikkinchi haftaga kelganimizda ikki kunda bir qilamiz uchinchi haftaga kelganimizda hafta bir haftada ikki martaga o'tamiz to'rtinchi haftaga kelganimizda haftada bir marotaba qilamiz agar videoim yoqqan bo'lsa layk like, bosishni obuna bo'lishni esinglardan chiqarmanglar ko'rishguncha xayr